Aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum hammaga. Kelyapti yangi yil bayramlar bilan. Yine yangi yil vlog ataman deb edim yine. Vlogning birinchi qismi yine u dunyo yorib boshladim, ya'ni bunda bolta. Xullas, yine ko'rishlar mumkin. O'rdaklarim yurtdi yine. Video va обязательно birinchi like bosib qo'yamiz и videoga обязательно komment yozinglar. Komment yozinglar uchun ko'p odam ko'rishi uchun. Kommentariyani ayamanglar, aziz yurtdoshlar. Men ham ozgina shuningdan xullas kaskilab turibman. Sovuq bo'lib turibdi to'g'risi Xorazmda. Shunaqa gaplashsa turib ko'rishlar mumkin, ko'rib boshlab boraverasizlar. Погода ine, погода nol bo'lib turibdi. Quyosh bor, lekin yolg'on quyosh bu, umuman issi yo'q. Ko'rishlar mumkin, aziz yurtdoshlar. Videoga bir like bosib, videoni oxirigacha ko'ramiz. Yine hammani kirib kelgan yangi yil bayrami qut muborak bo'lsin, aziz yurtdoshlar. Qushlarim uchib o'tib boshladi. Kes tursan deganlar yine ish qilib 20 qaris, 20 santimetrdan kes turtma, ya'ni bir qazona ishidan ikki ishira salli bo'lsa, bir shashlik qozon sig'adi. Bundan 4 kesib, ustuna ko'mir tashlasa yanada. Bilasizlar, milliy ovqatimiz shashliki. Hamma yangi yil kuni bir bayram bo'ladi o'zi deb niyatib yeydilar, pishirib yeydilar. To'g'risi yine kesib turibmiz yine. Bu отход xodalar, ya'ni ko'rishlar, ishga yaroqsiz xodalar bu. Shulardan kesib o'din izlatib turibman. Bu videomiz ikki qism bo'ladi. Lekin ikki qism bo'lishi uchun bu video 1000 like yig'ash kerak, keyin ikkinchi qismini qo'yaman. Bo'lmasa qo'yinman. Bu almamiz ham qurib отход a chiqqan alma. Buni ham teyinini olib tashlashim kerak. Aziz yurtdoshlar, kanalimizga obuna bo'lib, videoni like bosib, videoni davomini ko'ramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, videoni davomini ashalik ko'rib qo'ying endi. Yurtdoshlar, aziz obunachilarim. Yine odunimiz ish yeri qoldi. Evda o'rdaklarim yatish turibdi, yotibdi issida. Musofirda kim yurgan bo'lsa, yoki O'zbekistonga qaytsak bo'lganlar bo'lsa, musofirda yurganlar ham от души kelayotgan bayramlar bilan tabriklayman. И O'zbekistonda yurgan meni kuzatadigan obunachilarim ham kelayotgan 2026-yil yangi yil bilan tabriklab qolaman. Qut muborak yil bo'lg'ay. Hammaning erishmagan orzularini 2026-yil hamma o'zining orzu niyatlarini erishsin. Aziz yurtdoshlar, bu videodan maqsad ko'pchilik musofirda yuribdi. Ko'pchilik ish ishlab, oila boqaman deb musofirga ketadi. Aziz yurtdoshlar, musofirdagilar 2026-yil pullarni to'lib toshib uyona kelib, oila bag'rida yangi yilni kutib olishni nasib etsin. Videomizga обязательно bir like bosamiz. И kommentariya yozib ketinglar, kim nedan ko'rib turibdi. Menga eng qizig'i shu, kim nedan ko'radigan ma. И kommentariya tekin, bizlarga hech qanaqa pul kelmaydi. YouTube bizlarga pul to'lamaydi. Qo'rqmay kommentariya yozib ketinglar. Chunki men ham qiziq ishi, kim meni nedan ko'radi и kim meni поддержка etadi. Kim nedan ko'rib o'tirgan bo'lsa, обязательно yozib ketamiz. Kommentariya yozish мут, like bos мут, sizlardan hech qanday pul ketmaydi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, nechun deganda, и qo'ng'iroqchasini ham yoqib qo'yinglar, nechun deganda, keyingi videoga hammadan birinchi siz ko'rishingiz mumkin. Ko'pchilik o'ylaydi ekan, obuna bosish, like bosish pulli deb. Yo'q, aziz yurtdoshlar, like, obuna tekin. Бесплатный deyiladi-ku ruschada. Bir like bosib qo'yinglar, chunki keyingi qism xudo xohlasa bu 30-noyabr kechda qo'yib beraman. 31 noyabr kuni ikkinchi qismi chiqadi, lekin bu like 32 qismi chiqaradi vaqtachalik 1000 dona like yig'ash kerak yo 10 000 просмотр yig'ash kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, videoni oxirigacha ko'rganlar kattaga rahmat. Hammani yangi yil bilan tabriklayman.